Assalomu alaykum, Pina Blog Xorazm kanali obunachilari. Bugun, xudo xolasa, yana navbatdagi доставка mizni yuklab turibmiz. Доставка miz shu 5000 заказ ning davomi. Bugun ham 1000 dona yuboramiz. 3500 dona bo'ladi. Qolganlarni so'ng yuboramiz. Bitta tersinlar. Bugun 9 aprel 2025 yil. Bloklarimiz bor. 14 ming so'mliklarina. Bular 14 ming so'mlik. Yuqorida bana 14 ming so'mlik. Akşam 5ta tili burib 16 ming so'mlikdan yana 1800 dona заказ etdilar. Endi ya 14 ming so'mlikni chiqarib bo'lsak, buni boshlaymiz. May oyina tayyorlab ber dedilar. Quritib beramiz, xudo xohlasa, shuni mayın 10-15laridan bitirib bersak, uni taxlashtirib ajoyib bo'ladi. Bular ham mana ko'r narsa. Endi 4000 dona chiqarish kerak shundan. 14 ming so'mlikdan 4000 dona chiqarsak, buni to'xtatamizdan дальше yana 16 ming so'mlik, ya'ni 1800 заказ i chiqaramiz. Akşam videoda aytib o'tgandim. Заказ bo'ladigan bo'lsa telefonlashinglar deb, ana как раз buni izidan davomchi bo'ladi oldi. Ya'ni 16ligi chiqaramiz. Заказ imiz bor. Yana дальше заказ bo'ladigan bo'lsa, teleburaverasizlar pastdagi nomerlarga. Telegram, Imo, WhatsApp ishlab turadi постоянный. Telefon urib tushirmasangizlar, internet orqali bog'lanishingiz mumkin. Hozir buni mishkilab yuklab turibmiz. 500 dona yuklaymiz bunga. Обед dan keyin keladi yana 500 yuklaymiz. Hozir mana ko'rgan bo'lsangizlar, 1 2 3 4 5 qatorni, 5 qatorni seli blok yuklab turibmiz. 2 qatorni 14 dona yatqina лоток lar yuboribmiz. Ustida simmin boradi-da, аккуратный. Bu yerda hozir лоток yana kerak bo'ladi. Лоток дальше chiqaramiz buni. Sababi ikki joy ham sesmasini полный uradan bo'ldilar, aylantirib aynalarni, eshiklarni ustlarini butun shu лоток ni ishlatadigan oldilar. Shuning uchun штук i ko'paldi buni. Boshda ayna eshik ustuna sesma чаркавка qo'yamiz to'lqa dedilar. Endi полный qo'yadan bo'ldilar. Shu yerda blok narxlarini ham aytib o'tib keting, toza ko'rib o'tirganlar. Boshlab adres tushuntirib beraman. Adresga yaxshilab e'tibor berasiz. Xorazm viloyati Tuproqqal'a tumani Drujba shahrida joylashgan. Bu yon tarafimiz Xazarasbdan gelishine, sentral yo'l ustida joylashgan sexlarimiz. Xazarasbdan gelishin Maxdekor, Artel, Tekstil, Jem zavodidan o'tib kelasiz. Eshitdinglar? O'ng qo'lingizda мойка bor. Мойка dan o'tib kelasiz ina. Мойка dan o'tib kelgandan keyin Ravil Texina bor. Ravil Tex arkasida ina ish joyimiz. O'ng qo'lingizda, chap qo'lingizda ne bo'ladi? Banisa yo'li. Yana ikki дом ориентир, shundan olaverasizlar, ikki toza дом. Yani Drujban Center'dan gelishda, Drujban Center'dan gelishda chap qo'lingizda bo'ladi. Bular ham egasi bu, sotilgan bular ham. 14 ming so'mlik bloklarimiz bu. Yuqorisidan ko'rishingiz mumkin. Ha. Tiq etgan bir siniq narsa yo'q. Ajoyib, hamma yeri standart dedi-ku. Diagonallari, размер lari четкий joyida hammasi. Ko'rishingiz mumkin kelib tekshirib. Siniq bloklar chiqadigan bo'lsa, именно siniq bloklar, ana mushlari siniq. Bular qoladi. Avval shu yerda yuklayotganda shu chiqqan, shuni qo'yibman shu yerda. O'zim ham ishlataman bu yerda. O'zim bir saljak mana shu yerda. Endi toza ko'rib o'tirganlar diqqatina blokimizni tushuntirib o'tamiz. Blokimiz gipsa blok. Размер i 30 20 60. 40 kilodan chiqqan, 40 kilo gipsdan. Bunda har qasida 1 kilodan sement bor. Har qasida 1kilodan sement. 14 ming доставка kelishiladi. Штук ina qarab kelishaveramiz. Bu pastdagilar ham shu размер 20 30 60 размер 40 kilolik gipsdan chiqqan bilan, lekin har qasida 2 kilodan sement bor buni. Заказной chiqqan. Перегородка mizga keladigan bo'lsak, перегородка miz 12 ga 30 60 размер 9000 доставка. Yana kuri tayyor. 9000 доставка kelishiladi. Лоток larimiz 30 20 60. Ishenda 20 ochiqligi bor buni. 4 dona armatur tashlab quyiladi sesma. Kolonnamiz ham bor, kolonnalar ham bu yon tarafda kolonnalar. Ular ham 14 ming so'm bilan 14 ming kelishiladi xudo xohlasa. Keyin yana nimalar aytishim kerak? Hammasini tushuntirdim ana. Заказ bo'lsa yana olaveramiz davomiy. Kunina 500 400 oshini blok chiqadi. Bloklarimiz o'ta sifati ajoyib yaxshi. Ham bir narsani aytib o'tayin, bundan oldingi qo'ygan videomda Xazarasdagi gipsoblok seximiz ham ishga tushdi. Bu yerda ATS chiqarib o'tiribdi hozir bloki. Bundan oldingi videoda qo'yganman. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu yerda ham sifatli bloklar chiqadi. Avval bundan 2 yil avval Xazarasda o'zim chiqaradi dedim. Hozir endi uni ATSga tashlab o'zim bu yerda Drujbaga kelib chiqarib o'tiribman blok. Bu yil xudo xohlasa ikkilanchi, uchlanchi yilimizmi? Uchlanchi yilimiz bu yil. Bir yil nerede ishladim? Bu yerda bo'yon sexda, bu yerda sexim. Keyin bu yerga keldim, bu yerda bir yil ishladim. Endi uchlanchi yildan bu yerda. Uchlanchi yil. Ana Qozog'iston xondan ham заказ etaverasizlar. Nomerlari bor. Bemalol aloqaga chiqib blok xarid qilishingiz mumkin. Ko'rib borib-da. Endi u yerda bir xil blok chiqadi. Masalan, men bu men bir 14 ming so'mlik chiqaraman-ku. Bu yerda shu 14 ming so'mlik chiqadi. Bir yil bahadagi blok. Endi gaplashib ko'rasizlar, agar sementini ko'proq qo'yib qimmatroq, ya'ni 16likdan quyib ber desangizlar, balkim chiqarib beradilar, kelishasizlar, ko'rasizlar o'zingiz. Ob-havomiz bugun bulut, quyoshimiz bulutning tagida deydi-ku. Bo'ladi, videomizni ko'p cho'zib o'tirmiz. Sog'lik, salomat bo'ling. Xudo xohlasa keyingi videolarda omon sog'ina ko'rishguncha. Kommentariyada qo'llab turgan insonlar ham katta rahmat. Ko'pchilik kommentariyada молодец, zo'r, sifatli deb yozadi. Hurmatingiz cheksiz, rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.